بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الله تعالى يحمد صلى الله رب وسلم حيث أمبر صلى الله عليه وسلم صلى الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمت لي أقل الله منا دا لر أنا بير ده بير دا منا وطلب بير صلى الله عليه وسلم حدثت لركي ما من نبي إلا وقاطيك ورع الغنمة biror bir payg'ambar yo'qki har bir payg'ambar qo'y boqib o'tdi degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallami hadislari bor shu qo'ylar haqida ya'ni payg'ambar yo'qki illa har bir payg'ambar qo'y boqdi degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamni hadislari bor so'ngra e, sahobalar so'rashdi ey alloh taoloni etchisi siz ham qo'y boqdingizmi deganda de, ha men makka ahlini qo'ylarini qarorit deydi bir ozgina pullarga boqib berardi ya'ni cho'ponchilik qilgan yani. cho'ponchilik qilgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tog adir adirlarni orqalarida tog'lar bor yana bir hadis borki yakuna malil borkiyamo'min Mum insonning eng yaxshi mol mulki qiyomatga yaqin shu qo'ylar bo'lib qoladi degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasalam hadislari bor odamlarga qo'shilib odamlar bilan birga yurib fitnalar to'polonlar har xil gap so'z boshqadan inson zerikadi baribir insonda haligi <laughs> odamlarga qo'shilib <koşup> yurgandan keyin <laughs> ko'p narsalarga sababchi bo'ladi masalan birov yomonroq odamlar bilan yursangiz yoki g'iybat bo'ladi yoki tuhmat bo'ladi yoki chaqimchilik yoki ya yolg'on so'z yoki tafaxurun baynakum degan alloh taolo bir maqtanishliklarga o'tib ketib qoladi lekin shu adirlarga chiqib deyapti payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qiyomatga yaqin dinini saqlab qolishlik uchun o'zi e, fitnadan omonda qolishlik uchun qiyomatga yaqin mana shunday nima qo'ylarni boqib chiqib ketayotgan musulmonni yushaku degani shunga yaqin bo'ladiki musulmonni shunday yaxshi mol mulki bo'lani degani biz ishlarimiz bilan ovora bo'lib ovora e, bo'lib hisob e, kitoblarimiz bilan boshqa har kungi hayotdagi harakatlarimizda zerikib ham qolamiz adirga toqqa chiqadigan bo'lsak birinchi o'chib qoladigan telefonimiz bo'ladi antenasi chiqmay qoladi qarabsizki boshqa odamlar bilan ancha yaqin aloqada bo'lamiz qo'y boqishlik nima qiladi yana desa qo'y boqishlik insonni kibrini sindiradi liroil umam ya'ni qo'ylarni boqayotgan inson qo'ylarni bunday boshqarib qo'ylar yana bir hadisda keladiki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tuya ahallari ot ahallari kibr egalari degan yani, hadis bor tuyani boqqan odamlar yoki ot boqayotgan odamlar ko'pchiligi kibrlik bo'lib qoladi qandaydir ot baland ustiga e mingandan keyin shu bir kibr egalari bo'lib qoladi degan hammasi masu ba'zilar shunday bo'ladi degan hadis bor qo'y egalarichi desa qo'y boqayotgan odamlar esa qalbi yumshoq bo'ladi degan shuning uchun hamma payg'ambar qo'y boqqan hamma payg'ambar va payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ham qo'y boqqanlar ba'zi paytda shunday qilib aytgan bo'lardik nasihat qilardik adirlarga chiqib tog'larga chiqib telefonlarni o'chirib zerikkan bir narsalarni to'xtatib qo'yib kenglikda bunday bemalolchilikda shu qo'ylarni qo'ylarni boqib xuddiki nimaga o'xshab bu insonni kebrini sindiradi insonni payg'ambari qanday bo'lganligini ham bildiradi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam qo'y boqqanlar hamma payg'ambarlar ham qo'y boqishgan va qiyomatga yaqin ham aytilyaptiki qo'ylarni olib adirlarga chiqishib tog'larni yoki ya yomg'ir tushadigan qatra tushadigan joylarga borib qo'ylarni boqishadi mana shunday zamonlar ham keladi degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadislari yani bor mana telefon chiqib texnologiya chiqib boshqa chiqib ko'p biz shunday narsalar bilan ovora bo'lib insonni ko'p yuraklari ham siqiladi biz aytib nasihat ham qilardikki ba'zan shunday kengliklarga adir tog'liklarga ham chiqib turishligimiz kerak ekan assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh